Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustage kanali. Bugungi videoda Apple kompaniyasining hali taqdim etilmagan iPhone 14 seriyasi haqidagi internetda tarqalgan barcha yangiliklarni sizlar bilan ulashishga harakat qilamiz. Videoni boshlashdan oldin har doimgidek video yoqsa like, yoqmasa dislike bosishingizni, agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Apple kompaniyasi iPhone 14 seriyasiga turli xil chiplar o'rnatish orqali o'zining yangi smartfonlarini eng so'nggi chip bilan jihozlash an'anasiga chek qo'ymoqchi. Taniqli tahlilchi Min Chun Kuo bergan ma'lumotlarga ko'ra, iPhone 14 Pro va iPhone 14 Pro Max modellari yangi A16 Bionic chipli, iPhone 14 va iPhone 14 Max esa hozirgi barcha iPhone 13 modellari kabi A15 Bionic chipi bilan jihozlanadi. Yana bir farq ularning tezkor xotirasida bo'ladi. Ya'ni to'rtala qurilma ham 6 GB tezkor xotira bilan jihozlangan bo'lsa-da, Pro modellar LPDDR5, oddiy modellar esa LPDDR4X xotirasiga ega bo'ladi. Apple shuningdek display o'lchamlarini ikkiga ajratmoqchi. Aniqroq qilib aytganda, iPhone 14 va iPhone 14 Pro modellari 6.1 dyum, iPhone 14 Max va iPhone 14 Pro Max modellari esa 6.7 dyumli display bilan jihozlanadi. Yangi seriyada iPhone Mini modeli bo'lmaydi. Shuning uchun ikkinchi avlod iPhone 13 Mini o'z liniyasining so'nggi vakili bo'lib qoladi. Min Chun Kuo Apple nega faqat Pro modellarga A16 Bionic chipi o'rnatilishi haqida hech qanday ma'lumot bermadi. Katta ehtimol bilan bunga bugungi kundagi chiplarning tanqisligi sabab bo'lgandir. Albatta, hozirgi A15 Bionic bemalol boshqa chiplar bilan raqobatlasha oladi. Shuning uchun yangi iPhone modellarda unumdorlik bilan hech qanday muammo kuzatilmasa kerak. Apple ilk marotaba iPhone X smartfonini noodatiy qosh dizayni bilan taqdim qilgan edi. Uzoq yillik kutishlardan so'ng bu dizayn iPhone 14 smartfonlarda o'zgarishi, uning o'rnini tabletka va yumaloq shakldagi tirqishlar egallashi kundan kunga aniq bo'lib bormoqda. Kecha taniqli Lixter XLX 7 tomonidan iPhone 14 Pro modelining tilla rangdagi tiniq renderlari taqdim etildi. Ushbu renderlar ham yangi avlod iPhone Pro modelida tabletka va yumaloq tirqishlik bo'lishini tasdiqlaydi va avval ham aytilganidek, uzunchoq tirqish Face ID sensorlari uchun, yumaloq teshik esa kamera uchun bo'ladi. Ushbu yangilikdan tashqari boshqa hech narsa o'zgarmagan. O'sha uchlik orqa kameralar, old tomonda ingichka simmetrik ramka, o'ng tomonda smartfonni yoqish tugmasi, yap tomonda ovoz balandligi tugmalari va uni o'chirish tugmasi. Shuningdek, sim karta uyasi, tak qismida esa lightning port va karnay teshiklari joylashgan. Twitter ijtimoiy tarmog'ida esa iPhone 14 Pro va iPhone 14 Pro Max modellarining aniq o'lchamlari ko'rsatilgan sxematik renderlari chiqarildi. Ushbu iPhone 14 Pro Max modelining o'lchamlari ko'rsatilgan surat ham uning old tomonida 3ta sensor bo'lishini ko'rsatmoqda. Ikkitasi oval tirqish ichida, bittasi esa yumaloq teshik ichida. Uning o'lchamlariga keladigan bo'lsak, smartfon eniga 77x158 mm, bo'yiga esa 160x17 mm bo'ladi. Qalinligi 700x85 mm. Agar orqa kamerasi ham qo'shilsa, 12x02 mm. Demak, orqa kameralar qalinligi 4x17 mm qalinlikda bo'ladi. Telefon orqa tomonining deyarli yarimini egallagan uchlik kamera eniga 36x73, bo'yiga esa 38x21 mm o'lchamda. Bu esa yuqoridagi Pro Max modeldan biroz kichikroq bo'lgan iPhone 14 Pro modeli o'lchamlari ko'rsatilgan surat. U eniga 71x45, bo'yiga 147x46 mm o'lchamda, qalinligi esa Pro Max modelniki bilan bir xil. Orqa kamera o'lchamlari esa 36x71x38x24 mm. Ko'rib turganingizdek, yangi iPhone 14 seriyasidagi smartfonlar avvalgi iPhone 13 seriyasidagilardan biroz kattaroq va qalinroq. Apple Lab taxallusi ostida konsept dizayn yaratadigan ukrainalik dizayner allaqachon iPhone 14 Pro o'lchamlari va kat dizaynlariga asoslangan yuqori sifatli render suratlarini ham taqdim qildi. Unga ko'ra, iPhone 14 Pro orqa kamerasi oldingi iPhone 13 seriyasidagi modellardan kattaroq bo'ladi.
iPhone 14 seriyasidagi smartfonlar shu yilning sentyabr oyida taqdim qilinishi kutilmoqda. Bu borada yangiliklarni biz bilan birgalikda kuzatishda davom eting. Buning uchun esa kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingiz kifoya. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.